Endilikli vatandaş siz bilen muhakeme vaziyet. Haykata besivettim, azı sözü geldiksem kaldımı 3 göttim bilmeyimi keçirirler. Bilden de konumun parakanda oldu buna. Bugün çizdak 2022 ayının 10. günü vatandaşım. Yukarıda leksiyanislerle kitap şuduk. Hazır torbiyette kilvatkan işki haber biri. Rung yandan dünyaya nazarı torbiyette şundak değildi ki hazır cunguda 1 saatlik emgekki birdiğin pul 3 iven. 3 koy. Canlının nazar dışında değildi ki hazır Guangdong ülkesi zavutla takaldı, işsizlikte kalıp kaldı. 1 saat işe verildiğin iş hakkı 6 yuan dedi. Şundaqda bir ayda 1400 köy pul tapalaydı dep ahırı sol koydu. Mal bağısı şundaq şiddet örülüdü. Cüngülü qosaqın emeyeydi dedi. Amden Henan ülkesi de dedi canlının özünün torbiyeti 14 min dedi mi ya ki ben hata anladım mı 100 min dedi mi Henan halkı götürülüp bankadan pul alanmağaldı bankaya uruş ilan qıyğan gap. 100 min olsa 100 min 14 min olsa 14 min şunun vatandaş şundan kiyildi hazır Cansın jene haberde Likeçen aldırap dinep Beijing'de Henan'a kelgen gap. Belki şunun qarğandara soqşaydı. Endikileyli bizden leksiyalarımız tügedi deyli vatandaşların bu vaziyetki münasebetli kaldı. Endi biz Shinzo Abe'nin suikastga uçuruşidan Amerika, Yaponiya ve Jungo 3 devlet o'rtasidagi münasebetke dikkat qilib baqayli vatandaşım. Bunun için tarihten bir cümle sözlü misalı keltireydi ötkendi dedik. 1941 yılı 12. ayının 7. günü de Yaponiyanın deniz pilotu yaki hava armiyası koşulup digidek Amerika Koşmuş Ştatlarının Pearl Harbor portidagi harbiy bazasiga hujum qildi. Bu to'g'ri nima dedik? Sharqi Janubiy Osiyoga o'tmoqchi bo'lib, Yaponiya bu yo'lni Amerika torab oldi dedi. Shunga Pearl Harbor portiga hujum qilib, Amerikaning harbiy bazasini oqsatgandan keyin Yaponiya armiyasi Sharqi Janubiy Osiyoga bora oladi dedi. Bu tügedi şu vaqtki vaziyet qistap kelib Amerika bilan Jungoni bir sapda turadigan balki Amerika Jungoga siyosiy va diplomatik xizmat ishlab Jungoni urush maydoniga aylantiradigan agar Yaponiyani Jungo urush maydonida mag'lub qilmasa Osiyo Ulug' okean urushida g'alaba qilishning mumkin bo'lmaydiganligi 1940 yillardagi xalqaro siyosat edi. Amerikaga bog'liq, tajovuz Yaponiyaga bog'liq. Jungoning tili bilan aytganda tajovuzga uchirdi Jungo deydigan Jungoliqning so'ziga bog'liq. Shu vaqtda dunyoning vaziyati shu edi. G'arbiy sapni so'zlamay turaylik. Demek şu vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlari Jungoga yordam berdi. Gapning ma'nosi Amerika Qo'shma Shtatlari Jungoni Yaponiyaning mustamlika qilishidan saqlab qoldi. Agar bu urushga Amerika Qo'shma Shtatlari Ulug' okean urushiga aralashmagan bo'lsa, kim biladi, balki Xudo biladi. Bugun Jungo Kompartiyasi mavjud bo'lmaydi. Bugünkü Junhua Halk Cumhuriyeti mavjud bo'lmaydi. Balki bu davlat allaqachon Yaponiyaning mustamlikasiga aylanadi. Balki Yaponiya shu vaqt Tibetning mustaqilligini, Uyg'uristonning mustaqilligini parchalash shaklida ajratib o'tgan bo'ladi. Tarixni agar bilan o'qimaymiz, tarixni ehtimollik bilan tahlil qilmaymiz deyishidi. Lekin tarixni ehtimollik bilan tahlil qilmasangiz ko'nglingiz xo'sh bo'lmaydi, ko'nglingiz suv ichmaydi vatandoshlar. Buni ikki tarafi bo'ladi. Amerikalik buyuk tarixchi, siyosat tarixchi John Garber
ittifoqdoshlar va raqiblar degan kitob udimi shundoq bir qiyos, shundoq bir parazni o'ttirib qo'yib, nima degan edi? Tayvanni Jungoga Amerika berdi. Uyg'uristonni, ya'ni Shinjongni Jungoga Germaniya berdi. Shundoq 4 jumla edi, hozir 2 jumlani unutib qoldim, meni kechiring vatandosh. Demak, Germaniya Uyg'uristonni Jungoga berdi dedi. Uning ma'nosi Rossiya Uyg'uristonni, Stalin Uyg'uristonni mustaqil davlatga yoki beqanda davlatga ikkinchi tashqi Mong'oliyaga aylantirmoqchi edi, dedi amerikalik tarixchi John Garber. İttifaqdoshlar va raqiblar degan kitobida. Ondan Tayvanni Amerika ozod qildi, Yaponiyaning qo'lidan Yaponiya mag'lub bo'ldi. Bugungi Tayvan atoqqa va yataqqa degandek Jungoning bir qismi. Jungoning bir qismi, Jungodagi ichki urushning davomi. Tayvan Jungoning o'lkasi deydigan mushundaq bir so'zlar yasab chiqildi dedi. Hatta yaqinda bir parcha maqola keldi, Amerikalik yozdi, vaqtimiz yetkazarmiz vatandoshlar. Bir Jungo siyosati degan siyosatni Amerikalik Kissinger bilan Mao'zedong o'ylab topgan va o'ynab chiqqan siyosatdir dedi. Vatandaşlar gepimiz keleyli, şu vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlar bilan Jungo bir sapga tushdi. Bir okopga tushdi. Maqsad Ulug' okean urushida Yaponiyani mag'lub qilish. Buguncha 2022-yilning 6-oyiga yetib kelganda Yaponiyaning talantli siyosiyoni va vatanparvar siyosiyoni Shinzo Abe suiqasd bilan o'ldirildi. Bu Yaponiyada bo'lib turadigan ish, lekin az uchraydigan ish edi tandishi. Bu nayta oddiy bir ish, ya'ni qotil qochmadi, o'zi yasagan qurol dedi. Hozir gumonliq, xil gumonliq gaplar chiqyotdi. Dorini nereden topding? Pistolni nereden topding? O'qni nereden topding? Sen qurol yasashga o'rganib boqqan texnikang bormidi? Hozir Yaponiya buni shundoq so'roq qilish kerak degan gaplar o'tirib chiqdi. Bu qotilni oxir qanday chiqdi? Xudoga bog'liq. Bugun Amerika Yaponiya bilan birlashib Jungoga qarshi turadigan vaziyat shakllan. Bu diplomatik faoliyatning mutlaq ko'p qismini Amerika Qo'shma Shtatlar kommunizmga qarshi turish, demokratiyani qo'g'dab qilish uchun ishlab chiqqan bo'lsa, yana bir qismini dal Shinzo Abe Yaponiyasi ishlab bu yerda shakllangan, Osiyoda shakllangan bir ish. Jungo Kompartiyasiga qarshi turish, Jungo Kompartiyasining tahdidiga qarshi turish, mayli harbiy, mayli iqtisodiy tahdidiga qarshi turish, Jungo Kompartiyasining kishilik huquqni poymal dafsanda qilishga qarshi turishdan iborat diplomatik siyosatni bir sap, agar bir okop desangiz, hozir bir okopda Amerika, Yaponiya. 40 yil burun Jungo bilan Amerika birlashib Yaponiya qarshi turdi. Voy 40 yil deganimda 20-asrning 40-yillarda, hamda 21-asrning 20-yillarda Amerika bilan Yaponiya birlashib Jungo Kompartiyasiga qarshi turadi. Mana bu tarix vatandosh. Dunyoning tarixiy qismatlari va tarix jarayonidagi odamlarning, harbiy kuchning, davlatlarning tarixiy qismatlari mana shunday bo'ldi. Shunga boshlabdi-ku, bu qismat insonning irodasiga yoki bir partiyaning irodasiga bog'liq bo'lmaydi. Obyektiv, qonuniyat obyektiv, sistema obyektiv, o'zgarish obyektiv, reallik siz buning moslashsiz boshqa yo'l yo'q. Shunga bugun dunyo demokratiya xirisqa, Rossiya tarafidan xirisqa uchirganda, dunyoning demokratiyasi Jungo Kompartiyasi tarafidan xirisqa va tahdidga uchirganda, Amerika bilan Yaponiya Ulug' okean, Tinch okean yoki Hind Tinch okean rayonida hozir Hindiston, Avstraliya, Angliya, Fransiya, Germaniya, Yangi Zelandiya qatorliq davlatlarni birlashtirib, Jungoga qarshi turadigan bir diplomatik front tashkillaganda
Buna beşit durgan iki çoğun, iki büyük devlet Amerika ve Japonya. Bugün endi ahirki hesapta Shinzo Abe'nin maksidi hazır Xitaylar özleri onluk ziyalileri tetkik kılıvatıdı. Mubada bugün 7. ayının 10. günüde Amerika'da Japonya'da ötküzülüvatkan senatörler saylımıda parlamentki oron meselesi de Japonya'da demokratiya Erkin Demokratlar Partisi mutlak oronga erişmesi mi kütüp durgan oronga erişidiganlı bolsa demek asası kanun özgertilidi. Shinzo Abe'nin arzusu amalga aşıdı. Japonya'da qoğdunuş kısımdır bir keçide devlet armiyasiga muntizam armiyaga özgürüdü. Ondan keyin endi Tinch okeani rayonida Jungo Kompartiyasi senin halınga vay deydi bugünkü torbet yazgıçıları. Japonya asası kanunni şu vaqtda urushdan keyin Amerika Qo'shma Shtatlari tuzgan ve Amerika Qo'shma Shtatlari Yapon xalqiga tasdiqlatib e'lon qilgan. Men tunugun so'zlaganlik dedim. Biz 2007-yili 11. ayda Yaponiyaga borsak, ushaqdan cho'ng'icha hammasining og'zida birli gap tinchlik, tinchlik, tinchlik. Bugün başta okuduk, başta gördük leksiyada nima? 70% Yaponiyalik Jungo Kompartiyasidan naraz. Jungoning ichki tashqi siyosatidan naraz. Jungoning kishilik huquq siyosatlaridan naraz. Yaponiya xalqi mush 10-20 yil ichida mushunchalik o'zgardi. Dunyo qarashi mushundoq o'zgardi. Endilikda o o'zining doisi, vatanparvar o'g'li Shinzo Abe'dan ayrıldı. Bu ayrılış Yaponiya xalqi qanday ta'sir qiladi? Belki onun jipuchi bugün 7. ayının 10. günü saylam orqali isbotlanishi mumkin. Lekin shunday bo'lmagandimi, buningdan keyin Yaponiya 10 yillikka qarab mangadi. Yaponiya Iroq sharqida endi Tinch okeani rayonida qaytadan bosh ko'tardi. Demokratiya masalasida bütün dünyanın qo'llashiga erishdi. Başta nima debdi leksiyada? Jungo Kompartiyasining gumron bo'lishi endilikda tezlashidi.